Bojo! Ibi, bojam, kayf bormi nima? Dadam uyga yo'q deb ayt. Dadam uyga yo'qlar. Boja, bilaman uydasiz. Iltimos, bitta ishimni hal qilib bering. Men eriyman. Kuchukda ichamiz. Bojajon, mana qarang. Ichamiz dedingiz-ku. Xohlagan ishingizni to'ndirib tashlayman. Bilasizmi, boja, yaxshi ham baxtimga siz borsiz. Anavi shashvar o'g'lim shuncha kuydirgani yetmaganday. Mana qarang, nima bolam boshlagan. Shuni odam qilib bering. DJ Angelo. Ella conmigo andaba martillando. Ella conmigo andaba martillando. Pochcha, assalomu alaykum. O'yinim yoqyaptimi? Dadamga yoqmayapti-da, qarang. Zir, zir. Nima sizlar, boja, ko'ryapsizmi? Jinni bini bo'lib qolmaganmi? Mana shu odat chiqarib oldida, boja. Pochcha, sizga yangi trend bor. Hali подписчик larim ko'rmagan. Necha sensiz yotaman, seni boshdan otaman. Boja, yig'lamang. Menga qarang, buni davosi bor. Faqat men aytgan ishni qilishingiz kerak. Bo'ldi, aytgan ishingizni qilaman. Davolab bersangiz bo'ldi. Dada, nima qilyapsizlar, dada? Men hech narsa qilmayapman. Nima qilsa ham bojam qiladi. Boja, zich ushlang. Yo bismillah. Mana oyog'im emas, Abduqodir Husanov oyog'i. Ya! Boja, bu shashvar yurib ketadimi? Hey, qo'rqmang boja. 15 kundan keyin o'tchaday chopib ketadi. Bu trendlar ham esdan chiqib ketadi. Rahmat, boja. Oh, sayrashchalaringdan. Telefon bo'lyaptimi? O, boja-ku, bugun kuchukda ichamizmi deyman-da. Alo? Bojajon, ahvol chatoq. Zudlik bilan uyga kelmasangiz bo'lmaydi. Bo'li, bo'li. Hozir boraman, boja. Ey xudojon, iloyim o'lib qolmagan bo'lsin-da. Ey, rohit mehralar, boja, mana ahvol. To'g'ri o'ynang, mana buni qiling, sizga yarashadi, men qila olmayman-ku. Voy yuragim. Boja, endi men kim bilan kuchukdek ichaman? Trendingga bomba tushsin sanlarni. Siqilib ketdim. Otib tasha! Gezdulan kafe restoran.